Zombie Apocalypse. Assalomu alaykum, o'zbegimning o'zbekona qadrdon vatandoshlari. Men uchun uzoq kutilgan onlar, sizlar bilan yuzma-yuz ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Ijozat bersangiz azizlar, o'zim haqimda qisqacha bir ma'lumot berib o'tsam. To'liq ismim, familiyam Rahmatullo Ermatov, 25 yoshdaman, 5 yildan buyon Turkiya davlatining Istanbul shahrida yashab kelmoqdaman. Aziz do'stlar, kanalimning ochilish tarixiga nazar solsak, men 18 yoshimdan buyon youtuberlikka, blog, ya'ni blogerlikka qiziqishim uyg'ongan, ammo tajribalarimning yetishmovchiligi sababli blogerlik faoliyatimni to'xtatib qo'ygan edim. Mana bugun ko'rib turganingizdek, birinchi kanalimni Turkiya davlatining Istanbul shahrida ochishga muvaffaq bo'ldim. Aziz do'stlar, bu kanalimning ochishimga sababchi bo'lgan, men uchun aziz va qadrli bo'lgan mening ustozim Murod Fayziyevga bu fursatdan foydalanib salomlarimni yo'llab qolaman. Azizlar, ko'rib turganingizdek, YouTube olamida YouTube kanali ochish oson, ammo YouTube kanalini yurgizish, olib borish juda ham katta mashaqqat, juda ham katta mehnat, juda ham katta qiyinchiliklar albatta bo'ladi. Shuning uchun aziz do'stlar, xato va kamchiliklarim bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qolaman va bunga bir misol keltiramanki, chempion bo'lish oson, ammo chempionlik shonini himoya qilish qiyin do'stlar, juda ham mashaqqat va mehnat talab qiladi. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni, like bosishingizni va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishingizni so'rayman do'stlar. Sizning o'rningiz men uchun juda ham muhim ahamiyatga ega. Sizlar bilan shu kanalni birga rivojlantirib va siz istagan, siz xohlagan vloglarni, sizni qiziqtirgan savollarga javob berishni va sizlarga foydali ma'lumotlarni berib borishni duo xolisa niyat qilganman. Bizning kanaldan uzoqlashmang. Hali oldinda sizu bizni kutib turgan foydali ma'lumotlar, qiziqarli vloglar, qiziqarli eksperimentlar kutmoqda aziz do'stlar. Bu salomlashish vlogimni xato va kamchiliklari bo'lsa sizlardan uzr so'rab qolgan holda bu vlogimni yakunlayman. Sizning ko'nglingizdan joy olish uchun yo'lga chiqqan va hech qachon yo'ldan chiqmagan Rahmatullo Ermatov. Aziz do'stlar, keyingi vloglarimda uchrashguncha xayr deb qolaman. Zombie Apocalypse.